respublikamizda joriy yilning o'n beshinchi noyabridan yigirma beshinchi noyabrgacha xavfsiz mahalla obod mahalla o'n kunlik targ'ibot dekadasi e'lon qilingan edi dekada doirasida kuni kecha liqala tumani bo'ston shahridagi abay mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 47. yettinchi sonli umumta'lim maktabida o'quvchi yoshlar orasida terrorizm odam savdosi korrupsiya giyohvandlik giyohvandlikning ayanchli oqibatlari jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish notinch oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni yaxshilash jamoat xavfsizligini ta'minlash yo'nalishidagi ishlarni tashkil etish notinch oilalar bilan ishlash oilalarda milliy qadriyatlarni mustahkamlash maqsadida o'quvchi yoshlarga tushuntirish va targ'ibot ishlari olib borildi mazkur dekada targ'ibot tadbirida mahalla va nuroniylarni qo'llab quvvatlash bo'limi abay mahallasi mas'ul xodimlari mahalla faollari 47 yettinchi son umumta'lim maktabi mas'ullari profilaktika inspektori va mutasaddi tashkilot mas'ul xodimlari ishtirok qildilar targ'ibot tadbirida mas'ullar xavfsiz mahalla obod mahalla o'n kunlik dekadasi haqida o'quvchilarga ma'lumot berib o'tdilar ta'kidlangandek xavfsiz mahalla obod mahalla targ'ibot dekadasini o'tkazishdan maqsad fuqarolar yig'inlarida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish notinch oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni yaxshilashdir maktab o'quvchilarga terrorizm odam savdosi korrupsiya giyohvandlikning ayanchli oqibatlari haqida hayotiy misollar keltirib o'tishdi işte. shuningdek jinoyatchilik va huquqbuzarliklar sodir etmaslik sodir etilgan jinoyat va huquqbuzarliklar uchun qonunda ko'rsatilgan moddalar bilan jazoga tortilishi haqida aytib o'tilib turli yot g'oyalarga berilmasdan bo'sh vaqtini behuda o'tkazmay o'qib o'rganishlari lozimligini aytishdi işte. albatta bunday tadbirlar o'tkazilishi mahallaning xavfsiz bo'lishini ta'minlashdan iboratdir zero mahalla xavfsiz bo'lsa bu yerda obodlik ham bo'ladi